Asosiy maqsadimiz shu viloyatimizdagi chorvachilikga bugungi kunda bo'lgan e'tibor. Ya'ni mana viloyatimizda 145 ta loyihamiz bor. Mana shu bugungi kunda hammasi yakuniga yetyapti. Shu jumladan 53 ta qoramoshlik bo'yicha loyihalarimiz bor. Maqsadimiz o'sha chorva fermerlarga qanday parvarish qilish kerak, nasl mollarni, qanday yem xashak jamg'arish kerak, silo, sinash o'shalar joyida ko'rsatish, keyin sun urug'lantirishni afzalligi haqida tushuntirish. I mana shu yerdagi fermer xo'jayikda qilingan ishlarni o'shalar o'rganish kerak-da, ko'zi bilan ko'rish kerak. Asosiy maqsadimiz shu. Fermer xo'jaligimiz Agro Gold Spring fermer ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi bo'lib, bu fermer xo'jaligimizda qora molchilik, yilqichilik, qo'ychilik va baliqchilikdan iborat. Bugungi mana seminarda tashkil qilishdan maqsad mana o'zimizda mana respublikamizda chorva mollarini nasllı holatini ko'paytirish, undan tashqari oziqqa birligini oshirish. Hozir kecha kunduzi o'sha oziq-dorlikda zaxiralarini tashkil qilish bo'yicha olib borildi bugungi seminarimiz. Bizda 85 ming bosh qoramol bor. Mana shularni xizmat qilishda, suvni urug'lantirishda, rivojlantirishda veterinariya uchastka mudirlari bilan birgalikda hammasini tashkil qilamiz. 2021 yilda yana 12 ta konteynerlar olib kelinsa, ularni har uchastkalarga joylashtirib, ularning xizmatini, servis xizmatlarini yaxshilaymiz.